Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar, siz Glob us kanaldasiz. Bugun biz sizlarga aprel oyidan buyon butun dunyo nazariga tushgan va ko'plab mashhur siyosatchilar tomonidan 3-chi jahon urushining debojasi bo'lishi mumkinligiga shama qilinayotgan Rossiya va Ukraina munosabatlariga nazar solamiz. Demak, biz boshladik. Rossiya va Ukraina aprel oyi boshidan buyon o'z chegaralariga qo'shin yig'ishni boshlashdi. Shuningdek, Rossiyaning ko'plab harbiy texnikalari Ukrainaning chegarasiga yo'l oldi. Bu esa butun dunyo omma nazarini xavotirga solmoqda. Bunga bir nechta sabablar ham mavjud. Nima uchun Rossiya va Ukraina munosabatlari keskin yomonlashib ketdi? Buning sabablari sifatida so'nggi 10 yillikda sodir bo'layotgan holatlar, 2014-yildagi Donbas va Lugansdagi harbiy harakatlar, shuningdek Qrimning Rossiyaga qo'shib olinishi va boshqa holatlarni ham keltirish mumkin. Ukrainaning NATOga a'zo bo'lishi esa buni yana ham keskinlashtirib yubordi. Rus aholi va rusparas ayirmachilar ustun bo'lgan Donbasda bir tomonlama mustaqillik e'lon qilinganidan so'ng ayirmachilar va Ukraina armiyasi o'rtasida 2014-yildan beri to'qnashuvlar davom etmoqda. Shu yilning mart oyi o'rtalarida ushbu hududlarda vaziyat yana ham keskinlashib ketdi. Xususan Ukraina bosh shtabi boshlig'i Rustan Xomchak Rossiya-Ukraina chegaralari Qrim va Donbasda Rossiya armiyasining 28 ta batalyoni mavjudligini, yaqinda Rossiya chegara va Qrimga qo'shimcha ravishda 25 ta batalyon yuborishini rejalashtirayotganini, bu holat esa Ukrainaning harbiy xavfsizligiga tahdid solayotganini xususida bayonot bilan chiqdi. Shuningdek, uning so'zlariga ko'ra, Rossiya harbiy mashg'ulotlar niqob ostida Ukraina chegarasidagi Bryansk va Voronezh, shuningdek Qrimga harbiy yuklar yetkazib bergan. Kreml matbuot kotibi Dmitriy Peskov esa bu harakatlar yuzasidan tug'ilgan savollarga javob qaytardi. Rossiya Federatsiyasi o'z xohishiga ko'ra o'z qurolli kuchlarini o'z hududida harakatlantirmoqda. Bu hech kimni bezovta qilmasligi kerak. Bu hech kimga xavf tug'dirmaydi. Rossiya chegaralari atrofida NATO, boshqa birlashmalar, ayrim mamlakatlar va boshqalarning qurolli kuchlari faolligi kuzatilayotganini bilasiz. Ularning barchasi hushyor turishni talab qiladi, dedi u. Vaziyat keskinlashishi ortidan NATO harbiy qo'mitasi rahbari aviatsiya bosh marshali Stuart Pitch ishchi tashrifi bilan Kiyevga keldi va Lvov shahrida general polkovnik Ruslan Xomchak bilan uchrashdi. Uchrashuv davomida Donbasdagi vaziyat va mintaqadagi xavfsizlik masalalari muhokama qilindi. Shundan so'ng Rossiya xavfsizlik kengashi kotibi Nikolay Patrushev Rossiya Donbasdagi nizoga aralashishni rejalashtirmayotgani, ammo vaziyatni kuzatayotgani, Rossiya prezidenti administratsiyasi rahbarining o'rinbosari Dmitriy Kozig esa Donbasda jangovar harakatlarning qaytadan avj olishi Ukraina intihosining boshlanishi bo'lishini ogohlantirdi. Ko'plab mamlakatlar Rossiyaning harbiy harakatlarini qoralamoqda. Xususan Germaniya kansleri Angela Merkel Rossiya prezidenti Vladimir Putin bilan telefon orqali qilgan muloqotida Ukraina sharqida Rossiya qo'shinlarini kuchaytirishdan voz kechishni talab qildi. Oq uy vakili Jennifer Psaki esa Washington Ukraina chegarasidagi vaziyatning keskinlashishiga javob tayyorlayotganini ma'lum qildi. Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'on Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy bilan uchrashuvda Anqara Qrimning Rossiya qo'shib olinishini tan olmasligini, Ukraina sharqidagi inqiroz tinch yo'l bilan muloqot orqali hal qilinishi kerakligini ta'kidladi. G7 mamlakatlar yetakchilari hamda Yevropa diplomatiyasi rahbari Josep Borrell Rossiyani Ukraina chegarasi ig'vogarlik qilishni to'xtatishga chaqirdi. Shuningdek, Kiyevga AQShning 2 ta S-130J Gerkules harbiy transport samolyotlari Britaniyaning B-146-200 transport samolyotlari bilan qo'nganini haqida ma'lumotlar tarqaldi. Shundan so'ng Rossiya tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov jiddiy bayonot bilan chiqdi. Menimcha 2014-yildan saboq chiqarilishi kerak. Afsuski, hozircha unday bo'lmadi. Rossiya Federatsiyasi Ukraina chegarasida nima qilyapti degan savollar berilmoqda. Javob juda oddiy. Biz shunday yashaymiz. Bu bizning mamlakatimiz. Ammo Qo'shma Shtatlar o'z hududidan minglab kilometr uzoqda Ukrainada o'z kemalari, harbiy xizmatchilari bilan nima qilyapti? Bu savol hozircha ochiq qolmoqda, dedi Lavrov. Garchi Ukraina rahbari Vladimir Zelenskiy NATO va G'arb mamlakatlari ko'magiga tayanib harbiy harakatlarga tayyorligini ta'kidlayotgan bo'lsa-da, ikki tomonning ochiq harbiy harakatga kirishish ehtimoli juda ham kam. G'arb mamlakatlari Rossiyaga nisbatan iqtisodiy va siyosiy sanksiyalar qo'llashi mumkin, ammo Ukraina tufayli Rossiyadek yadroviy davlat bilan ochiq ziddiyatga kirishdan qo'rqishadi. Shuningdek, pandemiya davridagi og'ir vaziyatda Rossiya uchun ham yangi harbiy harakatlar kerak emas. Navalniy bilan bog'liq mojarolar sabab G'arb mamlakatlari bilan yomonlashgan munosabatlarni yanada keskinlashtirish istamaydi.
Yangi urush harakatlari boshlanadigan bo'lsa, Rossiyaning yakkalanib qolish ehtimoli katta. Bu yerda rus hukumatı uchun potensial ittifoqdosh mamlakat mavjud emas. Mamlakat eksportining katta qismi Yevropa mamlakatlari bozorlariga bog'langan. Bundan tashqari kuchlar mutlaqo teng ham emas. Ukraina birinchi bo'lib harbiy harakatlarni boshlashi Rossiyaga hatto o'ziga xos imkoniyatlar ham yaratadi. Chunki Ukraina harbiylarini osongina mag'lub etib, bu hududni endi qonuniy egallab olishga zamin yaratiladi va bu holda endi Rossiyani ayblash mumkin bo'lmay qoladi. Har ikki tomon urush masalasining yechim emasligini yaxshi anglaydi. Qolaversa, zamonaviy urushlar hududiy masalalarga uzil-kesil nuqta qo'ymaydi. Shuningdek, prezident Bayden inqirozni chuqurlashtirishdan xavfsirab, Qora dengizga Amerikaning ikki kemasini yuborish fikridan qaytishidan keyin Britaniya kemalari Ukraina qirg'oqlariga yuborilishi Kiyev va NATO bo'yicha ittifoqchilar bilan birdamlikda namoyish etish ifodasida deydi gazeta nashri. Nashr suhbatdoshining ma'lumotiga ko'ra, ikki kema zenit raketalari bilan qurollangan 45 tipdagi esminets va suvosti kemalariga qarshi kurashga ixtisoslashtirilgan 23 tipdagi fregat O'rtayer dengizdagi qirollik harbiy dengiz flotining aviatashuvchilar guruhidan ajralib chiqadi va Bosor orqali Qora dengizga o'tish uchun yo'l oladi. Guruhdagi yetakchi kema HMS Queen Elizabeth aviatashuvchisi Bosfor bo'g'ozidan o'ta olmaydi, ammo vaziyatdan kelib chiqqan holda yordam ko'rsatishga tayyor turadi. Uning bortida F-35 rusumli qiruvchi bombardimonchilar va Merlin vertolyotlari joy olgan. Buyuk Britaniya Mudofa vazirligi vakili gazetaga bergan intervyusida Britaniya hukumat Ukraina bilan yaqinda hamkorlik qilayotgani va Rossiyani keskinlikni yumshatishga chaqirishini davom ettirishini aytib o'tdi. AQSh Ukraina va Rossiya ziddiyat keskinlashmasligi uchun o'z esminetlarini Qora dengizga yuborish rejasidan voz kechgani ma'lum bo'lgan. Bu haqda Politika nashri o'z manbasiga asoslangan holda xabar bergandi. Nashr suhbatdoshlaridan birining so'zlariga ko'ra, Pentagon keraksiz eskalatsiyadan qochadi. Shuning uchun ham u o'z qo'shinlarini Qora dengizga olib kirmaydi. Shu bilan birga Politika nashrining boshqa bir manbasi amerikaliklarning kemalarini Qora dengizga yuborish Rossiya hukumatiga signal yuborish bo'lmagani, AQSh harbiy dengiz kuchlari har yili 7-8 marta shunday qayta joylantirishni amalga oshirishini aytib o'tgan. Bu yurish bir necha sabablar bilan, shu jumladan Moskva buni provokatsiya sifatida qabul qilmaslik uchun bekor qilingan. Britaniya flotining missiyasi Ukraina atrofidagi vaziyat keskinlashishidan oldin rejalashtirilgandi va AQShning qarori aviatashuvchilar guruhining 2021 yilga rejalarga ta'sir qilmaydi deya Britaniya harbiy dengiz kuchlaridagi manbasiga asoslangan holda yozgan Sunday Times. Aprel oyi boshida AQSh va Yevropa mamlakatlari rossiyalik harbiylar Ukraina bilan chegaralari yaqiniga joylashtirilganidan xavotirligini bildirdi. Kiyevdagilarning hisob-kitoblariga ko'ra, Ukraina chegaralari bo'ylab 110 ming nafar rossiyalik harbiylar joylashtirilgan. 13 aprel kuni AQSh va Rossiya prezidentlarining telefoni orqali muloqoti bo'lib o'tdi. Oq uy Bayden va Putin strategik barqarorlik va mintaqaviy masalalarni muhokama qilganini ma'lum qildi. Xususan Bayden rossiyalik harbiylar Ukraina chegaralari tomon surilganidan xavotirligini bildirdi. Moskvaning Kiyev bilan munosabatlarini keskinlashishni yumshatishga chaqirdi. Bayden yaqin oylar ichida 3-chi mamlakat hududida Putin bilan uchrashuv o'tkazishni taklif bergan. Oq uydagilar sammit o'tkazish taklifi Rossiyaga qarshi qo'llanilishi rejalashtirilgan sanksiyalarga ta'sir qilmasligini ta'kidlagan. Rossiyaga qarshi joriy etiladigan sanksiyalar haqida payshanba kuni e'lon qilingandi. Oq uyning baholariga ko'ra, Rossiyaning Ukraina bilan chegara hududidagi harbiylar soni 2014 yildan buyon eng yuqori darajaga chiqqan. Kreml Rossiya o'z hududida o'z qo'shinlarini harakatga keltirayotganini va bu hech kim bilan bezovta qilmasligi kerakligini qo'shimcha qilgan. Hozirda Qora dengizda Bosfor orqali Rossiyaning boshqa dengizlardagi kemalari ham olib o'tilmoqda. Rossiya Shimoliy flotining ikkita katta desant kemasi shu kunlarda Qora dengizga kirgan. Agentlikning qo'shimcha qilishicha, Baltik floti tarkibiga kiruvchi yana ikkita katta kema Sevastopol yo'nalishida harakatlanmoqda. Kaspiy flotidagi 15 kema ham o'quv mashg'ulotlarida ishtirok etish uchun Qora dengiz tomon yo'l olgan. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Rossiya qo'shinlarining umumiy chegara bo'ylab joylashuvi tufayli yuzaga kelgan keskinlikni yumshatish uchun Putin ishtirokida to'rt tomonlama muzokaralar o'tkazishni taklif qilgan. Parijda tashrif bilan bo'lib turgan Zelenskiy tinchlik muzokaralari ilojsiz narsa emasligini qayd etgan. Rossiya va Ukrainaning munosabatlarining keskinlashuvi so'nggi 10 yilda o'z cho'qqisiga chiqdi. Garchi Rossiya harbiy jihatdan qudratli bo'lishiga qaramasdan Ukrainaga ochiq urush e'lon qilmaydi. Chunki bunday vaziyatda u potensial ittifoqdoshsiz qolib ketadi. Shuningdek, koronavirus pandemiyasi davrida bo'layotgan iqtisodiy inqiroz urushga hech qanday imkoniyat bermaydi. Ukraina ham Rossiyaning harbiy harakatlariga javob qaytara olmaydi. Hozirgi zamonaviy dunyoda ochiq urush e'lon qilishdan ikkala mamlakat ham tiyiladi. Do'stlar, videomiz sizga yoqqan bo'lsa, like bosishni va o'z fikr-mulohazalaringizni kommentariyalarda qoldirishni unutmang.
Xayr, omon bo'ling.